Abdulhayil uchun namoz vaqtida o'z oilasiga imom bo'lish hozirda yagona tanlov. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Koronavirus tarqashining oldini olish uchun Misr bo'ylab masjidlar yopilgan. Assalomu alaykum. Virusning oldini olish uchun masjidlarni yopish eng to'g'ri yo'l menimcha. Agar shunday qilinmasa, rasmiylar kasallikni to'xtatib qola olmasdilar deb o'ylayman. Masjidlar ochiq bo'lsa, ichini yaxshilab tozalab ham bo'lmaydi. Biz Ramazonda masjidga borib, ertalabgacha sahar namoziga qadar o'sha yerda qolardik. Agar ro'zaning oxiriga qadar masjidlar yopiq qolsa, albatta bunday qila olmaymiz endi. Masjidlardan faqat hozirda azon aytish mumkin. Misr diniy ulamolari musulmonlarni uyda qolib, karantin qoidalariga rioya qilishga da'vat qilmoqdalar. Lekin ba'zilar masjid tashqarisida yoki tomida namoz o'qishga ruxsat berilishi kerak edi degan fikrdalar. Nima uchun bu kabi cheklovlarni temir yo'l istishanlari yoki hanuz ko'plab odamlar ishlayotgan korxonalarga kiritmayaptilar? Ular bizni uyda qolishga majburlamoqdalar. Bu men uchun Ramazon emas. Ramazonda odamlar masjidga boradilar. Bu uyning muborakligi ham shunda. Mahaning oilasi uchun ham bu galgi Ramazon o'zgacha. Ular odatda nochor va kambag'allarni iftorga chaqirardilar. Bu yil esa taomlarni uyda tayyorlab, iftor oldidan bechoralarga olib borib berishmoqda. Misrliklar iftorga bir-birlari bilan ko'risha olmayotganlaridan afsusdalar. Ammo bu cheklovlar bizning xavfsizligimiz uchun ekanligini bilamiz. Ramazon bu yil har doimgidek emas. Albatta, bundan xafamiz. Lekin boshqa yo'llar bilan farzimizni ado etishga urinmoqdamiz. Ko'chalarda hayot odatdagidek kechayotgan bo'lib ko'rinishi mumkin. Lekin tanholikda iftorlar ko'plar uchun oson emas.